Assalomu alaykum. Dangal loyihasi murabbiylar bilan davom etayotgan intervyularimizning navbatdagi qismi challenge davom etadi. Bugun yaqindagina O'zbekiston futzal milliy terma jamoasi bosh murabbiy etib tayinlangan ispaniyalik mutaxassis Jose Venancio Lopez Dangalning eksklyuziv soni mehmoni bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zbekistonga xush kelibsiz. Bienvenido a O'zbekiston. Rahmat. Rahmat. Intervyuga rozi bo'lganingiz uchun kattakon rahmat. Muchas gracias por aceptar la entrevista. Vaqtingizni ayamasdan. Arzimiz 3-chi so'z. Muchas gracias por yomon emas. Meningcha keyingi yil kelsam o'zbekcha gaplashsak kerak intervyuda. Espero que el año que viene cuando venimos de otro tema vas a hablar en uzbeko contigo. Puede ser. Difícil, pero puede ser. Qiyin bo'lishi mumkin, lekin bo'lishi mumkin. Albatta. Hop, tayyor bo'lsangiz, intervyuni boshlaymiz. Si estás preparado, empezamos. Adelante. Adelante, olga. Olga, boshladik. Nimaga aynan O'zbekiston variantini tanladingiz? Sizda bir nechta variantlar bor edi va finansiy tomondan O'zbekistonga nisbatan qudratliroq jamoalardan takliflar bor edi sizda. Nima uchun O'zbekistonga keldingiz? Ispaniyadan. Aynan O'zbekistonni tanlashimga maqsad, to'g'ri, bundan oldin menda juda ham ko'plab takliflar bo'lgan. Lekin o'zim bir chaqiriq berdim, vizif berdim. Shu keyingi yili bo'lib o'tadigan jahon chempionatidagi, yuqori darajada bo'lib o'tadigan jahon chempionatida aynan O'zbekistonning ishtiroki men uchun juda ham qiziq bo'lgan. O'shaning uchun men O'zbekiston tanlaganman. Yana bitta sababi O'zbekiston ushbu jahon chempionatida mezbon davlat hisoblanadi. Bu yoqqa kelishimda aynan O'zbekiston tanlashimga ham bitta sabab Jose Maria Mendes, ya'ni Pulpis oldin bu yerda ishlab ketgan mutaxassis, bosh trener bo'lib ishlab ketgan. Uni maslahatlari va uni bergan rekomendatsiyalariga asoslanib keldim. Undan tashqari yana futzal qo'mitasini bosh rahbari Jahongir Usmonovning qo'ng'iroqlari asosida ham aynan bu taklifni qabul qildim. Nima uchun O'zbekistonda bekorga so'raganim yo'q. Sizni futzaldagi Gvardiola deyishadi, ya'ni futzaldagi o'sha hujumda, ya'ni himoyadan hujumga chiqish strategiyasini mualliflaridan birisiz. Bugungi kunda barcha foydalanayotgan, ya'ni kuchli strategsiz. Nima deb o'ylaysiz? Yaqin 2 yil vaqt ichida jahon chempionatiga O'zbekistonni tayyorlash uchun, ya'ni siz o'zingizni bilim ko'nikmalaringizni berishingiz uchun vaqt kamlik qilmaydimi? Albatta, faqatgina O'zbekiston emas, har qanday jamoani yuqori cho'qqida yuqori darajaga olib chiqish uchun ko'plab vaqt kerak bo'ladi, lekin hozirgi o'zimizning imkoniyatiga kelib chiqadigan gapiradigan bo'lsak, bizda hozir keraklicha vaqt bor va o'sha vaqtdan to'g'ri foydalangan holatda komandani o'sha eng yuqori darajaga maksimalni tayyorlab jahon chempionatiga chiqib boramiz. Aha. O'zbekiston futzal terma jamoasidan taklif kelib tushganda bir ikkita narsalar ustida juda uzoq o'ylagan ekansiz, qaror qabul qilishingiz juda ham qiyin bo'lgan ekan. Sizni qiynagan narsalar nima edi? Qarorni qabul qilib bo'lgan, O'zbekistonga kelish qarorni qabul qilib bo'lganim, lekin faqat bittagina narsa o'ylantirayotgandi men o'sha vaqtda. U bo'lsa-ki, Ispaniya federatsiyasi, futbol federatsiyasida men hali aktual kontraktim bor edi. O'sha kontraktni masalasi meni o'ylantirib turgan paytda Ispaniya futbol federatsiyasi menga bu yoqqa kelishimga va bu taklifni qabul qilishimga ruxsat bergandi. Faqat shu narsa meni o'ylantirgandi o'shanda. Ochiqroq savol beraman, xafa bo'lmaysiz. Una pregunta muy abierta, muy personal, podemos decir. Xo'p, hozir ayni damda Bahodir Ahmedov O'zbekiston futzal terma jamoasini murabbiylik vazifasini davom ettiryapti va siz Bahodir Ahmedovni ham ishini kuzatib boshqarib boryapsiz. Siz demak bugungi kunda o'zbek futzalidagi asosiy birinchi raqamli shaxssiz. Shunaqa bo'lib chiqyaptimi? Bahodir Ahmedov hozirgi kunda eng yaxshi murabbiy, futzal bo'yicha eng yaxshi murabbiylardan bittasi. Hozirgi kundagi olib borayotgan mehnatimizga, ishimizga keladigan bo'lsak, bu faqatgina meni ishim emas, hozirgi kunda o'sha jamoaviy ish olib borishga harakat qilyapmiz. O'ylaymanki, bu o'zining mevasini beradi. Sizning kontraktingizda asosan faqat terma jamoa uchun mehnat qiladi deb belgilanganmi yoki sizda undan tashqari O'zbekiston futzalini rivojlantirish, men sizni chunki bir nechta o'yinlarda ko'ryapman, chempionat o'yinlarida kuzatyapsiz. Sizning xizmat vazifangizga faqat terma jamoa kiradimi yoki butun o'zbek futzalini o'sha kam ko'stini ko'rib, baholab, rahbariyatga yetkazib, muammolar ustida ishlash kiradimi? Albatta, meni shartnomamda faqatgina futzal bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasini bosh murabbiy emas, balki
O'zbekiston futbol mavqeyini yana ham rivojlantirish va ko'tarish. Bunga nima kiradi? Ya'ni kim asosiy jamoa bilan ishlash, undan tashqari yosh jamoa bilan, ya'ni 20 yoshdagi jamoalar bilan ishlash, hozirgi oldimizda turgan jahon chempionatining tashkiliy masalalariga qo'limdan kelgancha yordam berish, o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holatda qo'limdan kelgancha yordam berish, mana varatarlar bilan bo'ladigan zborlarda, undan tashqari yana trenerlarni o'quv mashg'ulotlarini tashkil qilish bo'yicha ham keng ko'lamdagi ishlar yana o'sha meni shartnomamga kiritilgan. O'zi ko'pincha yangi biror bir rahbar keladimi yo murabbiy keladimi, birinchi qiladigan ishi avvalgilarni hammasini ishdan olish bo'ladi, lekin siz strukturani to'liq saqlab qoldingiz. Buni sababi nima? Hozirgi kunda aynan mana shu struktura bo'yicha gapiradigan bo'lsak, ya'ni kim trenerlar shtabi bo'yicha gapiradigan bo'lsak, shakllangan bizda. Bu eng yaxshi tomoni shundaki, ularda moslashuvchanlik sifati juda ham kuchli. Masalan, o'sha mashg'ulotlar jarayonidagi taktik ko'nikmalar, boshqa ko'nikmalarga ham tezroq moslashib keta oladi. Hozirgi kunda masalan, trenerlar shtabida, murabbiylar shtabida Bahodir Akhmedov, Chuvas, katta jismoniy mashqlar bo'yicha trener yordamchisi, ularning hammasi hozirgi kundagi eng yuqori darajadagi mutaxassislarni bilaman. O'shaning uchun bu jamoani saqlab qoldi. Jose Venancio Lopezni ish prinsipi nimani ustiga qurilgan? 3 ta so'z bilan ta'riflang. O'yinni nazorat qilish. Ispan tilida dominar el juego uzi 3 ta so'z bo'ladi. Bu o'zbekchasiga ya'ni kim o'yinni nazorat qilish. Maydon tashqarisidagi eng muhim 3 ta prinsipingiz. O'yin tashqarisidagi 3 ta muhim prinsipingiz ko'ryapman. Jamoani o'z bilan olib yuryapsiz, axirlikka e'tibor qaratyapsiz. Maydondan tashqaridagi 3 ta prinsip. 3 ta so'z bilan ta'riflaydigan bo'lsam, birinchisi rostgo'ylik. Birovlarni aldamaslik, ikkinchisi mehnatkashlik, uchinchisi kamtarinlik. Faqatgina bitta yo'l bor, mehnat orqali shu eng yuqori ko'zlangan maqsadlarga erishish mumkin. Maqsadni hech kim sizga sovg'a qilmaydi, faqatgina mehnat. Lekin sportda mentalitet degan tushuncha ham oxirgi paytda ko'p shakllanyapti. Ya'ni mentalitet futbolchilarning o'sha bir deylik O'zbekiston futbolchilari yoki futzalchilarining mentaliteti haqida gap ketyapti. Ya'ni ruhiy tayyorgarligi katta o'yinlarga, katta bosimlarga. Bizda mana shu narsa ko'pincha muammo bo'lgan. Nafaqat futbol, nafaqat futzal, barcha katta sportchilarimiz bosim ostida qolganda, kerakli natijani o'zini ko'rsatib kelgan natijasini ko'rsata olmaganini biz bir necha bor ko'rganmiz va bu haqida hamma aytadi, ya'ni ruhiy holat masalasida. Sizning fikringiz bo'yicha faqat mehnat qilib ruhiy holatni ko'tarish mumkinmi yoki bu alohida mavzumi? Yuqori darajadagi musobaqalar bu aynan o'sha ruhiy darajani, ya'ni mentalitetni ko'tarishda eng muhim kalitlaridan bittasi. O'shaning uchun ham o'sha buyuk jamoalarda, ya'ni top komandalarda aynan ruhiy jihati ularda juda ham rivojlangan, kuchaygan. Siz boshqargan Ispaniya ham xarakter evaziga yutgan edi Yevropa chempionatini va o'sha xarakterni bizning O'zbekistondagi yigitlarda ko'ryapsizmi, ko'zida olovni? Aynan mana shu narsa kalit hisoblanadi. Mana shu hozirgi kundagi eng ruhiy darajani yuqoriga olib chiqishning kaliti har bitta o'yinchini o'ziga bo'lgan, jamoasiga bo'lgan, jamoadoshlariga bo'lgan o'zidagi ichki ishonch, bu o'sha ruhiy mentalitetni ko'tarishdi. Eng asosiy omillaridan bittasi. Ko'ryapman, lekin o'sha ishonchni yana ham o'sha mentalitetni rivojlantirishimiz kerak. Chunki bu o'sha eng asosiy yuqorida aytib o'tganimdek, eng asosiy omillardan biri hisoblanadi, qachonki o'sha o'yindagi eng qiyin vaziyatlarda o'sha vaziyatdan chiqib ketishdi. Hozirgi kunda yana o'sha imni o'sha qismini, o'sha aspektni yana ham rivojlantirishimiz kerak. Mana bizni yigitlar bilan, bizni futzalchilar bilan yaqindan tanishdingiz, ko'rdingiz, birga mashg'ulot o'tkazyapsiz. Menimcha xabaringiz bo'lsa kerak, klublarimizda, ya'ni futzal klublarimizda 95%da mana bunaqangi yig'in qilib bera oladigan darajada sharoit yo'q moliyaviy tomondan. Yigitlar u yerda boshqacha, bu yerda boshqacha holatda bo'lishadi. Boshqa murabbiy va plus hatto ayrimlari yarim professional darajada shug'ullanadi futzal bilan va boshqa ishlar qilib, ya'ni pul topishga majbur bo'ladi. Ya'ni futzalda mana bu moliyaviy holat ham katta narsani hal qiladimi? To'g'risini aytadigan bo'lsam, hozir u holatlar bo'yicha menda aniq bir ma'lumotlar yo'q. U ichki, masalan, aynan o'sha boyaga aytib o'tganingizdek, ichki ma'lumotlarga to'g'risi meni haqqim ham yo'q desam bo'ladi, qaysidir ma'noda. Meni hozirgi oldimga qo'yilgan maqsadim va vazifam faqatgina o'sha jamoani sport tomonidan nazorat qilish va rivojlantirish. O'zimdan futzalda pul qanchalik ahamiyat kasb etadi? Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshimi? Hozirgi kunda menda yetarlicha argument yo'q bu savolingizga javob berishim uchun deyapsiz-da. Chunki kim bunga masalan finansirovat qilyapti? Bu ma'lumot bilan
tanishamas menda, ma'lumotim yo'q bu narsada. Masalan, Portugaliya haqida gapiradigan bo'lsak, hozirgi kundagi jahon chempioni. Masalan, hozirgi kunda aynan o'sha futzal terma Portugaliya futzal terma jamoasini kim finansiy tomondan qo'llab-quvvatlayotgani haqida ham menda ma'lumot yo'q deb. Bir qatorda yana javob bera olaman. Qaysidir federatsiya qanchadir pul ketgani haqida ham ma'lumotim yo'q futzalda. O'ylashimcha pul tomonlarsan hal qilmaydi. Xo'p, puldan muhim nima bor futzalda? Shaxsan men uchun eng birinchi narsa bu mentalitet, motivatsiya va faqatgina yuqori marralarni ko'zlash. Bu meni shaxsan o'zimni falsafam. Mentalitet, mehnat va ambitsiya. Sizning ambitsiyangiz qanaqa yaqinlashib kelayotgan jahon chempionatda? Birinchi ambitsiyam bu faqatgina mehnat va o'sha mehnat orqasidan komandani yuqori darajaga olib chiqish. A partir de ahí undan tashqari yana vienen los resultados. Yana rezultatlar bor. Birinchi maqsadimiz 1-8 likkacha borish. Yaxshi, bundan avvalgi jahon chempionatida biz so'nggi bor ishtirok etgan jahon chempionatimizda 1-8 gacha borib, Eronga o'sha dramatik risqni yutqizganmiz. Toshkentda, ya'ni O'zbekistonda o'tadigan chempionatda bu natijadan bitta baland sakrashimiz kerak deb o'ylaydi juda ko'plab muxlislar, chunki hozirgi plankamiz o'sha aytganingizdek, o'sha joy. Ya'ni kamida 8 ta eng dunyoning kuchli futzal terma jamoalarining birida ichida bo'lishimizni xohlaydi muxlislarimiz. Buni mana shu ambitsiyani real voqelikka ko'chirishga hozir tayyormi terma jamoamiz? Yoki tayyor bo'lib boradimi? Albatta, bu hozirgi oldimizga qo'yilgan eng birinchi maqsadlarimizdan bittasi, o'sha ya'ni kim o'tgan yilgi, o'tgan safar, o'tgan jahon chempionatidagi natijamizni yaxshilash, lekin uni asosida yana bitta narsa bor, faqatgina mehnat. Hozir o'zimda shunaqangi bir ishonch borki, komandani o'sha o'tgan safargi natijadan yuqoriroq olib chiqaman degan ishonch bor o'zimda. O'sha sababli ham O'zbekistonda bergan taklifini boshida qabul qilganman. Aynan shu ishonch borligi uchun ham. Albatta, masalan, hozir oldimga mana bunaqa maqsad qo'yganman yoki bo'lmasa mana bunaqa maqsad qo'yganman deb ayta olishimiz mumkin, lekin u maqsadlarni ayta olishligimiz uchun bizda ba'zi bir omillar borki, o'sha maqsadga erishishimizga yordam berish kerak. O'sha omillardan bittasi menda bo'lgan ishonch, ya'ni kim O'zbekiston terma komandasiga bo'lgan ishonch va o'sha ishonchni his qilganim uchun ham men O'zbekiston tomonidan berilgan taklifni qabul qilganman. Savol shundan iborat, bugungi terma jamoamizda hozir avlodlar almashinuvi bo'layapti. Hozir yarim tarkib biz avval taniganimiz, yarmi biroz yaqinda taniganimiz va orasida biz tanimagan hali yoshlar ham bor. Bu ya'ni haqiqiy avlodlar almashinuvi. Biroz noqulay paytda keldingiz terma jamoaga va avlodlar almashinuvini amalga oshirishda muammolar yuzaga kelmayaptimi? Birinchi navbatda o'sha har bitta o'yinchi haqidagi ma'lumotga ega bo'lish, ya'ni kim hozirgi kunda ma'lumotni to'g'ridan-to'g'ri olish. O'shaning uchun ham hozir turlar davomida o'yinlarni, jamoalarni kuzatib boryapman. O'sha jamoalardan yig'ilgan yigitlar asosida hozirgi kunda birinchi yig'inni boshladik. Yig'inlardagi asosiy maqsadim ham tanlangan o'yinchilarni ko'rib, sinab borish. Aynan o'sha kerakli vaqt kelganida, asosiy vaqt kelganida, ya'ni kim Osiyo o'yinlari va Jahon chempionatiga keladigan vaqt kelganida bizda eng asosiy jamoa shakllanadi. Va o'sha asosiy jamoa bizda o'sha oldimizda kutib turgan o'yinlardagi juda ham yuqori darajadagi o'yinlarda o'ynaydigan jamoa hisoblanadi. Savol shunday iborat, bizda baribir xorijlik murabbiylarga nisbatan talab kattaroq bo'ladi. Chunki O'zbekiston har doim hamma sferasiga xorijdan mutlaqo hisob keladigan darajada finansiy baquvvat mamlakat emas. Buni to'g'ri tan olish kerak. O'shaning uchun sizga bo'ladigan bosim ham bo'ladi ommaviy axborot vositalari tomonidan, muxlislar tomonidan. Mana bu narsaga qanaqa reaksiya bildirasiz? Bizda Ispaniyadan farqli o'laroq mag'lubiyatlar juda keskin qabul qilinadi. Bundan xabaringiz bormi? Aynan o'sha yuqori darajada o'tadigan musobaqalarda bizga bosim kerak bo'ladi. Men uchun bu narsani juda ham ijobiy qabul qilaman. Ya'niki bosim qanchalik ko'p bo'ladigan bo'lsa, shaxsan o'zim oladigan bo'lsam, kak terma jamoa murabbiy sifatida menga nisbatan bo'ladigan bosimdan o'zimga qo'yilgan talablarni yana ham yuqori qo'yaman. Agar kim o'sishni xohlasa, unga albatta bosim kerak bo'ladi. Faqatgina sport emas, boshqa jabhalarda oladigan bo'lsak, inson sifatida har doim bizga bosim kerak bo'ladi. Bosim orqali faqatgina o'sishimiz, rivojlanishimiz mumkin. So'nggi bor oxirgi marta qachon qattiq hayajonlandingiz va hozir mana bu ishni olayotganingizda bosimni his qildingizmi? Albatta, bu taklifni qabul qilishdan oldin hayajon emas, o'zimga o'zim bir chaqiriq berdim, ya'niki vizif berdim, challenge. Bilardim oldinda meni nima kutayotganini, qanaqangi qiyinchiliklar, qanaqangi mehnat, lekin o'z navbatida yuqori darajada o'tadigan musobaqalarga bir javob bilan olib chiqish bu men uchun boshqacha sifatdagi chaqiriq bo'ldi.
Albatta o'sha aynan mana shu narsa ham odamga kerak bo'ladi. Oldindek bizni kutayotgan qiyinchiliklar, yuqori darajadagi mehnat, juda ham raqobatdosh bo'ladigan musobaqa ham o'sha yana ham o'sishimizga, rivojlanishimizga yordam beradigan omillar. Agar sport tomonidan oladigan bo'lsa, hech qachon hayajon bo'lmagan menda. Chunki naborot menga bu narsa agar bosim menga qo'shimcha kuch beradi. Hayajon qachon bo'lgan? Sportdan tashqaridagi bo'lgan holatlarda menda hayajon bo'lgan. Oilaviy ko'rsatib boshlayotgan gaplar dedi. Oilaviy sharoitlarda pues dice que el tema de las mujeres, ¿no? Posiblemente, ¿no? Porque aynan o'sha to'g'ri bo'lishi mumkin. Ayollarga ozgina his hayajon bo'lishi mumkin. Qaysidir ma'nodaki menda hozirgi kunda ikkita ayol bor meni hayotimda. Biri ayolim bo'lsa, ikkinchisi meni qizim. Umuman, o'pishim tushim O'zbekiston haqida fikringiz qanaqa? Mana O'zbekiston tasavvurimiz mana internetdagi O'zbekiston va mana real O'zbekiston. Qanday farqi bor? Hozirgi kungacha lekin menda unaqa imkoniyat bo'lmadi. O'zbekistonning eng mashhur shaharlaridan biri Samarqand, Buxoro, Xivalarga tashrif buyurish. Lekin ishonchim komilki, hozirgi vaqt davomida, oldimizdagi vaqt davomida albatta tashrif buyuraman. Xo'p, osh bilan somsani tatib ko'rish ulgurdingizmi? Birinchi tatib ko'rgan narsalarim bu aynan osh bilan somsa bo'lgan. Chunki O'zbekiston futbol federatsiyasidagi hamkasblarim menga mehmon qilishganda eng milliy taomlarim sifatida menga taklif qilishgandi, lekin o'zimni sog'lig'imdan kelib chiqadigan gapiradigan bo'lsam, osh men uchun juda ham kuchli vaqt hisoblandi. O'shaning uchun ham oz-ozginadan osh yeyapman hozir. Yana bir navbatda Toshkent meni juda ham lol qoldirdi. Bu qismini oldik. Endi blitz qismini boshlaymiz. Men qisqaroq savol beraman va imkon qadar qisqaroq xohlasalar uzoq javob berib ketaveradilar. Endi kengroq yondash shart emas bu qismida. Nimadan qo'rqasiz? O'zimni shaxsiy qo'rquvimdan qo'rqaman. Hayotingizni kino qilib suratga olinganida uni nomi nima bo'lgan bo'lardi? Kuch. O'zbekistonni uchta so'z bilan ta'riflang. Ajoyib mamlakat. Futzal bu futboldan qiyinroqmi, osonroqmi? Men uchun juda ham oson. Eng ko'p asabingizni buzadigan narsa nima? Aynan erkinlikka xalaqit beradigan narsalar. Qaysi ma'noda aytmoqchi bo'ladiki, ozodlikni cheklash narsalari meni ko'p asabimga tegadi. Hozir kommentariy berib ketdi, shu inson sifatida shu narsani bilamanki, shu har birta inson erkin va ozod bo'lishga haqli. Orzuingiz bormi, bo'lsa nima? Yanagi jahon futzal bo'yicha jahon chempionatida O'zbekiston bilan juda ham bir muhim ishlarni qilish. Choy yoki kofe? Kofe. Barsa yoki Real? Ikkalasi ham emas. Kim? Atletico Bilbao. Nu agar tanlash kerak bo'lsa? Hech qaysi. Ronaldo yoki Messi? Messi. Ricardinho, Falcao? Ricardinho. Omad yoki intizom? Intizom. Ispaniya bilan jahon chempioni bo'lish yoki O'zbekiston bilan jahon chempioni bo'lish? O'zbekiston bilan. Bir oylik maoshingiz 25 ming dollardan ko'pmi, kammi? Ikkala qismiga ham to'g'ri kelmaydi menimcha, deyapti. Savol mi, javobmi? Da. Ko'p yoki kam? Biz kelishganmiz. Eng asosiy shu, kelishuv bor. Bilib aytib qo'ying, allaqachon O'zbekistonlik bo'lishni boshlabdi. Pues ya estás uzbek, ya eres uzbeko. 5-3 yoki 2-0, qaysi birini tanlaysiz g'alabani? Ikkalasi ham menga to'g'ri keladi. Bittasi. 5-3. So'nggi savol, kuch nimada? Kuch bu shunday narsaki, qachonki sizni ongingiz, sizni taningizni boshqara olishda, sizni yo'naltira olsa biror narsaga. 35 milliondan ortiq aholisi bor O'zbekiston ahliga siz birinchi marta video intervyu beryapsiz. Fikrlaringiz bo'lsa, so'zlaringiz bo'lsa yoki aytadigan biror bir gapingiz bo'lsa, marhamat, sizni eshitamiz. Birinchi navbatda sizga o'zim shaxsan minnatdorchilik bildirmoqchiman bugungi intervyu uchun. O'zbekiston xalqiga tilagim shundan iboratki, futzalga qiziqishni xohlardim. Va O'zbekiston milliy terma jamoasini qo'llab-quvvatlashni xohlardim. Bunga yana bir misol, yana keyingi haftada Yaponiya milliy terma komandasiga qarshi o'rtoqlik uchrashuvimiz bo'ladi. Ularni aynan shu o'yinga taklif qilaman. Yunusobod sport majmuasi soat 7 da bo'lib o'tadigan, 22 noyabrda bo'lib o'tadigan uchrashuvga taklif qilaman. O'ylaymanki, futzal bu oilaviy kelib, maza qilib, tomosha qilib qiladigan sport turlaridan bittasi. Va yana bir tilagim, aynan yana yil bo'lib o'tadigan jahon chempionatini aynan O'zbekiston aholisining yordamida juda ham bir chiroyli ko'rinishda o'tkazishni tilab qolgan bo'lardim. Rahmat kattakon intervyu uchun va ketkizgan vaqtingizga rozi bo'ling. Muchas gracias por la entrevista y por tu tiempo. Rahmat sizga. Muchas gracias.